voy nima bo'lib qolibdi keyin nima bo'lib qolsachi keyin nima bo'lib qolar ekan voy ko'nglim g'ash bo'lib ketyapti voy yaxshi bo'larmikin kelajakda nima bo'lar ekan o'zi o'tib ketgandi o'zi nima bo'lgan ekan u qaltiraydigan qo'llari titraydigan ich ichidan qaltiroq keladigan butun hayoti titroqdan iborat xavotirlanuvchi shaxs buzilishi bu insonlarni yoshligidan tomog'ing yog'rib qolsachi sovuq suv ichmagin hozir <gaz> kasal bo'lib qolasan yi undan keyin yiqilib qolasan voy hozir esming chiqib ketadi voy sani ustingdan kulishadi voy sani hech kim olmaydi voy senga kim tegar edi voy xotirlanib ketyapman sendan xotirlantiraman sen meni xotirlantirma degan xavotir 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 bilan umri davomida xavotirli gapdan boshqa narsa eshitmagan insonlar bor bular bularning shaxsiyati ya'ni shaxs buzilishlari xavotirli shaxs buzilishlari deb ataladi bular qochuvchi qo'rquvchi shaxs buzilishlariga kiradi shax ya'ni biron narsadan qochadi har doim qochadi orqasidan keladi yomon narsa bular qochishadi bular xavotirlanib turadi hozir kelib qoladi deb u kelaveradi mana shu xavotirlanuvchi shaxs buzilishlari judayam insonlarni sotsiofobiyaga patologik uyalchanlikka o'sha generallashgan xavotir buzilishlariga ge olib keladigan ol. holatdir ya'ni bular to'xtaydi bular qachon to'xtaydi qachon endi uyqusi yo'q bo'lib qoladi bular xavotirdan yashaolmay qoladi bularni umri puli e, balnitsalarda yuragim kasalmi e, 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 uyog'im kasalmi xavotirlanib ketyapman titrab ketyapman bo'lmasmikin bo'larmikin degan holatlar bilan yashashdan bular qiynalib ketadilar va mana shu yashash tarzi shunchalik og'irlashib ketadiki ular bizga murojaat qilib qolishadilar xavotirlangan shaxs buzilishi bitta o'zini emas umuman yaqin atroflarini bitta shaxs buzilishi kamida yigirmata oilaga ta'sir qiladi hayoti davomida bu o'zi bilan yashaydiganlar bu o'zi bilan yashaydiganlar bilan yashaydiganlar ya'ni o'zini farzandlari ota onasi yaqinlari aka opalari keyin ishxonasi va o'zini farzandlarini ham oilasi bitta odamni xotirlanuvchi shaxsi buzilishidan qiynaladi hayot davomida endi ularni to'xtatadigan narsa siz emas ularni to'xtatadigan narsa men emas ularni to'xtatadigan narsa kasallik mana shu nevrotik shaxs buzilishlarini ichiga kirsa agar ular sog'lom bo'lib keyin o'sha xavotirli hayotida uchragan og'ir voqealardan mana shunaqa titraydigan qo'rqadigan men mayit yuvdim men yong'inni ichida titradim men ukol olgandan keyin yomon bo'lib qoldim avval xotirlanadigan odatim yo'q edi yuragimda kasallik qidirmas edim deydigan odamlar bor yoki bolaligimdan shunaqa edim bolaligimdan qo'limga qaraveraredim bolaligimdan onam qo'limni tekshiraverardi qulog'imni tekshiraverardi qornimni tekshiraveradi axlatimni titib ko'raverardi deydigan yoshligidan ya'ni shaxs buzilishiga yoki buzilgan shaxsga yetib boradiganlar bor bu insonlar bilan yashash juda yam qiyin ular to'xtatadigan narsa yo'q ular to'xtatadigan narsa shu holatidan ham og'irlashgan kasallik endi uyqu yo'qligi endi o'sha kasaldan bosh chiqmasligi endi bular uyqusiz bo'lib ə, miyasi yaxshi ishlamasdan faqat bitta negativ fikrlarni yopishqoq fikrlarni xotirlantiruvchi fikrlarni o'ylayverib yo'ldan o'tolmasdan uh, biron joyga borolmasdan o'qishga topshira olmasdan diplomi bilan ishlaolmasdan xavotirlanib xavotirlanib bolalarini qo'rqadigan qilib qo'yib bolalarini titraydigan uh, qilib qo'yib yashayvergandan keyin bir kunmas bir kun o'zlari to'xtashga majbur bo'lishadi mana shu sizni kasallik to'xtatgan bo'lsa sizda mana shu xavotirlantiruvchi uh, yopishqoq fikrlar e, bo'layotgan bo'lsa va sizni shaxsiyatingiz buzilib kelib miyangizga bitta ham xotirlantirmaydigan fikrlar kelmay qolgan bo'lsa bizga murojaat qilishingiz e, sizni hayotingizni yengillashtiradi e, to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki bizni e, mana shu youtube kanalimizga tugmachani bosib layk like bosishingiz orqali minglab odamlarga yordam berishingiz mumkin chunki sizsiz layk like, bosishingiz orqali sizning yaqinlaringiz sizni sizni kuzatayotgan do'stlar ham ko'rishni boshlaydi va albatta bir savobli ish qilasiz bizga murojaat qilasiz ekan bizni telegram youtube ə, instagram hamda doktor sevinso nuqta uz saytidan topib sizda shaxs buzilishi yo'qmi degan savolga javob beradigan quyidagi testdan o'tishingiz mumkin o'zingizga tashxis qo'ying bizga murojaat qiling yaxshi yashash uchun qadam qo'ying